Mana endi siz bilan mahalla xotin-qizlar faolini tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan xotin-qizlar huquqlarini himoya qilishdagi vakolatlari haqida gaplashib o'tamiz. Bu yerda ichkilikka rujuv qo'ygan, ruhiy kasal, giyohvand yoki odam savdosi dan jinoyatlardan, zo'ravonlikdan jabr ko'rgan, notinch oilalar yoki profilaktika hisobida turgan, probatsiya hisobida turgan xotin-qizlarimizni manzilli ro'yxatini shakllantirishimiz zarur hisoblanadi. Bunda albatta o'sha har bir o'zingizni yashab turgan hududingizdagi oilalardan bahobar bo'lishingiz talab etiladi va ko'proq e'tiborni mana shu oilalarga qaratishimiz kerak bo'ladi. Keyingisi profilaktik hisobda turgan mahalladagi ijtimoiy faol xotin-qizlar murabbiy sifatida o'sha profilaktik hisobda turgan xotin-qizlarga biriktirib qo'yishimiz mumkin, ularni demak jamiyatga qaytishida ko'makdosh bo'lishlarini ta'minlash uchun. Tazyiq va zo'ravonlikka demak uchragan holatlarda himoya orderini berish to'g'risidagi profilaktika inspektoriga demak xabardor qilishimiz kerak bo'ladi. Albatta, profilaktika inspektori bilan birgalikda harakatlanishimiz lozim bo'ladi. Va bu yerda biz baholashimiz kerak bo'ladi. Himoya orderi masalasini ko'rib chiqish va zo'ravonlik holati kechiktirib bo'lmaydigan holatda bo'lsa, murojaat etishimiz kerak bo'ladi. Qolaversa, reabilitatsiya dasturini o'tagan yoki o'tashga ehtiyoji bor bo'lgan shaxslarni aniqlaganimizda, ular bilan individual ish olib borishni hamda ularga demak psixolog, huquqshunos, kerak paytda tibbiyot xodimini yordamini ko'rsatilishini tashkil etishda demak faol bo'lishimiz kerak. Ushbu tashkilotlar bilan ularni bog'lashimiz zarur bo'ladi. Keyingi e'tiborli jihatimiz bu o'z joniga qasd qilgan yoki suiqasd qilish holatlarini oldini olishimiz kerak bo'ladi va bu holatlarda o'z joniga suiqasd qilgan xotin-qizlarni jamiyatga qayta demak tiklanishi masalasiga e'tibor berish kerak. Bu yerda albatta bizga yana psixolog yordami kerak bo'ladi. Keyingi holatda bu zarur deb topgan holatlarimizda ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markazlariga joylashtirish masalasini ko'rishimiz kerak. Haftani har payshanba kuni o'tkaziladigan huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni doirasida xotin-qizlarni huquq va majburiyatingizni bilasiz mavzusida uchrashuvlar o'tkazib turishimiz. Biz zo'ravonlikka qarshimiz, odam savdosi davr muammosi, biz oilaviy zo'ravonlikka qarshimiz mazmunidagi turkum tadbirlarni tashkil etishimiz kerak bo'ladi. Yoki chet elga ishlash yoki o'qishga ketgan va u yerdan qaytib kelgan xotin-qizlarga, shu jumladan odam savdosidan jabrlanganlarga ijtimoiy hayotga moslashishlari uchun har tomonlama ko'maklashishni tashkillashtirishimiz. Xotin-qizlarga nisbatan jismoniy yoki ruhiy zo'rlik ishlatish ehtimoli mavjud oilalarda profilaktik tushuntirishlarni olib borishimiz. Bunday holatlar aniqlanganda xotin-qizlarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilishga ko'maklashishimiz zarur bo'ladi. Yana bir jihat mana shu ko'maklashish, targ'ibot ishlari, xotin-qizlarning huquqlarini to'g'ri tushuntirib berishda o'zimizda demak ma'lum ko'nikma yetishmasligiga amin bo'lganimizda mutaxassislarni jalb qilishimiz kerak bo'ladi va xotin-qizlarimizga tushuntirishda o'sha qonunni to'g'ri qo'llashni, himoya orderi nima ekanligini tushuntirishimiz kerak bo'ladi. Himoya orderi bu tazyiq zo'ravonlikdan jabr ko'rgan xotin-qizga davlat himoyasini taqdim etadigan, demak, hujjat hisoblanadi. Va uni asosiy mazmuni, demak, zo'ravonni ushbu shaxsga yana sodir etishini oldini olib turadi. Va biz bilamiz, himoya orderi bizda 30 kunga qadar beriladi va bugungi kunda, demak, 1 yilgacha uni muddatini cho'zish imkoniyatimiz mavjud.
Bu yerda albatta bizga demak profilaktika inspektorining yordamlari kerak bo'ladi. Va biz uchun eng zarur bo'lgan hamkor tashkilot zo'ravonlik holatida albatta reabilitatsiya va moslashuv markazlari hisoblanadi. Ayollarimizni demak zo'ravonlik holatida sukut saqlamaslikka, ko'proq o'z demak dardlarini bayon etishga va bu borada qo'rqmasliklariga demak o'rgatishimiz kerak bo'ladi. Bunda 1146 demak ishonch telefoni va bundan tashqari demak ichki ishlar organlarini ishonch telefonlariga telefon qilish imkoniyatini, siz bilan bog'lanish imkoniyatini yaratib berishimiz kerak. Mahalla bilan, profilaktika inspektori bilan, tuman xotin-qizlar profilaktika inspektorlari bilan bog'lash demak holatlarini yaxshilab berishimiz kerak bo'ladi va albatta reabilitatsiya markazlarini o'z hududingizdagi yaqin reabilitatsiya markazi bilan yaqin aloqani o'rnatishingiz kerak bo'ladi. Albatta, ushbu qisqa demak mavzu doirasida biz sizga kerakli bo'lgan ma'lumotni yetkazishga harakat qildik. O'ylaymizki, o'z ishingizda ushbu tavsiyalardan foydalansangiz, albatta hududdagi zo'ravonlikni oldini olishga o'z hissamizni qo'shgan bo'lamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.